İslam ümmetinin türlü devirlerinde yaşayan maşayihlerimiz, Allah'ın velileri, büyük zatlar, tefekkür sahipleri bularlar. Tefekkür hakkında juda ko'p namunali gaplarni, fikrlarni aytganlar. İmam Abu Hamid Al-Ghazali rahmatullahi aleyh o'zlarining mashhur kitoblari İhya Ulumiddin'de keltiradilar. Luqmoni Hakim yolg'iz o'zi o'tirib tafakkur qilishni yaxshi ko'rardi. Uning xodimi bu holatdan hayratga tushar edi. Gohida aytar edi: "Ey Luqmon, odamlarga qo'shilib suhbatlaridan bahramand bo'lsang bo'lmaydimi? Nimaga o'zing yolg'iz o'tirasan? Ko'pchilikni iziga kirsang bo'lmaydimi?" degan gaplarini aytar edi. Shunda Luqmon Hakim: "Yolg'izlikda tafakkur bor. Ko'pchilikni ichida tafakkur qilib bo'lmaydi. Men yolg'iz qolib tafakkur qilaman. Tafakkur esa meni jannatga yetaklaydi." derdilar. Boshqa o'g'illarimizdan birlari aytadilar: "Kechada tafakkur ila 2 rakat qisqa namoz o'qiganim tafakkursiz kechani boricha namoz o'qiganimdan ko'ra afzal" dedilar. Kechasi bilan namoz o'qiyapti, tafakkuri yo'q. Shu yiqilib turganini sanayapti, necha rakat bo'lganini. Lekin boshqa birov qisqagina 2 rakat o'qiyapti-yu, har bir harakatini, har bir talaffuz qilgan so'zini tadabbur qilyapti. Tafakkur qilyapti, ma'nosini o'ylayapti, qalbi hozir turibdi. Ana o'sha zot, demak, butun kecha davomida ibodat qilgandan afzal bir maqomga ega bo'lar ekan. Ashoyihlarimizdan boshqa birlari aytadilarki, bir soat tafakkur bir kechalik ibodatdan afzaldir. Chunki tafakkur ila Allohni topyapti, qalbi pok bo'lyapti, axloqi sayqallanyapti, ko'p narsalarga sohib bo'lyapti. Sahobai ikromlarda ham tafakkur juda muhtaram bir narsa sifatida ehtirom qilinar edi. Abu Darda nomli buyuk sahobiy o'tganlar, u kishining ayollari Ummu Darda ham o'zlarining taqvolari, ilmlari, ma'rifatlari bilan butun islom jamiyatida dong taratgan ayol bo'lganlar. U kishidan ham ko'pchilik ko'p narsalarni, xususan taqvo, ibodat, zokirlik ma'nolarini so'rashar edi. Bir kuni kelib kishilar Ummu Darda radiyallohu anhodan so'rashdi: "Ey Ummu Darda, Abu Dardoning eng yaxshi ibodati nima edi?" dedilar. Shunda Ummu Darda radiyallohu anhu: "Abu Dardoning eng yaxshi ibodati tafakkur va e'tibor edi" dedilar. Yana boshqa bir mo'tabar kitoblarimizda keladi, roviylar aytadiki, biz Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan biri, 2, 3, 4dan emas, balki ko'pidan tafakkur iymonning ziyosi yoki iymonning nuridir deganlarini eshitganmiz deydi. Ana o'tganlarimiz tafakkurni qanchalik ulug' narsa ekanligini mana shu tarzda bayon qiladilar. Siz bilan biz bugungi kun musulmonlari aynan tafakkurga nihoyatda muhtojmiz. Hozir ilm fan rivojlandi. Osmonlar va yerni yaratilishi, kechayu kunduzni almashinishi, yer yuzidagi, hayvonot olamidagi, nabotat olamidagi juda ko'p sir asrorlar kashf etildi. Ana shularni har birini, eng arzimasini o'rgansak ham Allohning bir borligiga, qodirligiga, xoliqligiga, mudabbirligiga dalil topamiz, hujjat topamiz, tan beramiz, Allohga shukr aytib sajda qilishimiz kerak bo'ladi. Bu narsalarning hammasi bizni qalbimizni poklanishiga,
ruhimizni tiklanishiga, axloqimizni sayqallanishiga xizmat kerak bo'ladi. İmanımızını, itikadımızını müstahkemlenişine hizmet buladı.